hurmatli do'stlar bizni qo'llab quvvatlayotganingiz uchun xurmo jamoasi nomidan katta rahmat aytmoqchimiz ammo kanalimiz rivojlanishi unda kontent to'xtovsiz chiqishi uchun kanalga obuna bo'lishingiz hamda yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishingiz biz uchun nihoyatda muhim qolaversa ushbu videoni do'stlaringiz bilan o'rtoqlashing siz uchun bu sarflangan bir soniya xolos biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir hurmat bilan xurmo jamoasi marhamat tomosha qiling kotibea tarmoqlardan foydalangan holda audio va video kontentni transkripsiyalovchi ko'p funksiyali yangi xizmat o'ziga past baho berish sindromi kitobi birinchi qism muallif hibert birinchi bob o'ziga past baho berish sindromi nima o'ziga past baho beruvchi odamlar o'zlariga ishonchsizlik shubha muvaffaqiyatsizlikdan qo'rqish va mukammallikka intilishni his qiladilar ular ko'pincha o'zini tanqid qiladi o'zini past baholaydi ular maqtovlarni qabul qilishni bilishmaydi va ko'pincha xatolar hamda kamchiliklarga e'tibor qaratishadi siz yolg'iz emassiz ko'pchilik o'zlari ega bo'lgan narsalarga o'zini noloyiq deb o'ylaydi va agar boshqalar ularni yaqinidan bilganida ko'plab kamchiliklarni ko'rishlariga ishonishadi deyarli barcha yutuqlaringizni omad deb hisoblaysiz bularning barchasi doimiy stress va fosh bo'lish xavotiri bilan birga keladi ba'zida oilangiz yoki do'stlaringizga ochilishingiz mumkin ammo ular sizning tashvishlaringiz va kechimlaringizni e'tiborsiz qoldirishadi axir siz ularn nazdida juda totlisizu ularga siz maqtov izlayotgandek tuyulasiz aslida esa shunchaki qo'rquv his qilayotgan bo'lasiz natijada ko'pincha o'zingizni tushunlmagandek his qilasiz bu tuyg'u tufayli siz boshqalarga qaraganda ko'proq ishlashga majbur bo'lasiz bunday odamlar barcha yutuqlarini omad va tanish bilishlarga bog'laydilar ularning fikricha har qanday odam ularning ishini qila oladi biror narsa rejadan tashqari ketganda siz bunga qattiq e'tibor qaratasiz o'zingizni tanqid qilasiz va endi sizni aniq fosh qilishadi deb o'ylaysiz odamlar sizni xafa qilishni xohlamagani uchungina maqtashyapti deb bilasiz bularning barchasi o'ziga past baho berish sindromi deb ataladi hatto muvaffaqiyatli odamlar ham unga duch kelishadi ularda hayotdan zavq olish uchun zarur bo'lgan hamma narsa bor lekin o'zlariga past baho berganlar uchun buni sezmaydilar ularning nazarida ular, ular yetarlicha yaxshi emas o'ziga past baho berish sindromi inson hayotiga sezilarli ta'sir ko'rsatadi doimiy xavotir stress uyat va nomukammallik tuyg'ularidan tashqari bunday odamlar himoya reaksiyasini ishga tushirishga va atrofdagilarni o'zlaridan uzoqlashtirishga moyil bo'ladilar doimiy stress charchash zo'riqish motivatsiyaning yo'qolishi shuningdek bosh og'rig'i va hissiy hamda jismoniy holdan toishga olib keladi odamlar universitetini nufuzli ishni tashlab ketishadi lavozim ko'tarilishiga rozi bo'lishmaydi va qanday orzulari bo'lmasin ulardan voz kechishadi siz ushbu sindromga kimlar tomonidan baholanadigan yangi vazifani boshlaganingizda yoki mas'uliyatingiz darajasi oshganda duch kelishingiz mumkin agar siz boshqa guruhdan biror jihati bilan ajralib tursangiz masalan erkaklar ustunlik qiladigan sohada kam sonli ayollardan biri bo'lsangiz yoki boshqa millat vakili yoki jinsiy qarashlaringiz boshqacha bo'lsa bu holat yuzaga kelishi mumkin har qanday tadbirkor uchun shaxsiy maslahatim us telefon xizmatiga ulaning ushbu xizmat internet orqali biznesingizni to'liq nazorat qilish imkonini beradi suhbatlarni yozib olish menejerga suhbat nima haqida bo'lganini eslashga va keyingi aloqaga tayyorlanishga yordam beradi rahbar esa har doim bitim nega amalga oshmaganini bilib olish mumkin onlayn monitoring biznesni shaffof sifatli va tezkor optimallashtirish uchun butun kompaniyadagi vaziyatni va har bir xodim faoliyatini alohida onlayn rejimda ko'rsatadi va bu imkoniyatlarning kichik bir qismi xolos aslida siz shunchaki aloqa operatorini o'zgartirasiz va shu bilan birga keng funksionalga ega bo'lasiz siz o'z raqamingiz bilan yusg o'tishingiz yoki mobil mintaqaviy yoki federal raqam bo'lishidan qat'iy nazar yangi raqam xarid qilishingiz mumkin mijozingiz qo'ng'iroq qilganda ovozli salomlashuv avtomatik yoqiladi ko'p kanalli menyu esa qo'ng'iroqlarni kerakli operatorlarga taqsimlashga yordam beradi endi saytda ko'plab raqamlar yozish shart emas bitta yagona raqamda ofisga bog'lanmagan holda cheksiz miqdordagi odamlar ishlashi mumkin bo'ladi bir paytlar bu juda katta xarajat talab qilardi ammo yangi texnologiyalar uchun ushbu funksiyalarni hatto eng kichik biznes uchun ham hamyonbop qiladi s ushbu segmentda yandeksda eng yuqori bahoga ega tavsifda berilgan havol orqali yus mutaxassislaridan shaxsiy konsultatsiya oling yoki ekrandagi qr kodni skanerlang shu yo'l bilan ushbu platformani sinab ko'rish uchun bonus hisobingizga ming rubl olasiz o'ziga past baho berish sindromi bo'lgan odam odatda quyidagi shaxsiyat turlaridan biriga ega bo'ladi birinchi perfeksionist perfeksionistlar haqida batafsil ma'lumotni perfeksionist paradoksi videolavhasida ko'rishingiz mumkin ikkinchi tug'ma geniylar bunday odamlar har bir ishni birinchi urinishdayoq uddalash kerak deb o'ylaydilar agar ular birinchi urinishda muvaffaqiyatga erisha olmasalar yoki vazifani bajarishga juda ko'p vaqt sarflasalar ularni uyat hissi churg'aydi va o'zlariga past baho bera boshlashadi bunday odamlar odatda maktabda yoki kompaniyada eng yaxshi bo'lmasalar ruhiy tushkunlikka tushadilar uchinchidan yolg'iz kurashuvchi Buni odamlar faqat hech kim yordam bermagandagina yutuqlar ahamiyatli bo'lishiga ishonishadi ular hatto loyiha muvaffaqiyatsiz bo'lganda yoki ish hajmi juda katta bo'lganda ham yordam so'rashmaydi bunday hollarda ular mag'lubiyatni tan olmaslik uchun ishni keyinga qoldirishga moyil bo'ladilar agar ularga kimningdir yordami kerak bo'lsa buni muvaffaqiyatsizlik belgisi deb bilishadi bu esa uyalish hissini keltirib chiqaradi va o'ziga past baho berish sindromini kuchaytiradi 4-dan ekspert bu perfeksionistlarning bir turi bunday odam barcha savollarga javob bera olish kerak deb hisoblaydi shuning uchun mavzuni to'liq o'rganmaguncha tinchlanmaydi agar u javob bera olmaydigan savol paydo bo'lsa o'zini bilimsiz deb his qiladi va bu bo'shliqni tan olish hamda uni to'ldirish ustida ishlash unga qiyin bo'ladi agar u biror vakansiyaning barcha talablariga javob bermasa umuman ariza ham topshirmay qo'ya qoladi aks holda ish beruvchini aldadim deb hisoblaydi hatto u bu sohada uzoq vaqtdan beri ishlayotgan bo'lsa ham baribir o'zini yetarli bilimga ega emas deb o'ylaydi beshinchidan super ayol yoki super erkak bunday odamlar ko'plab rollarni masalan rahbar hamkasb sherik boshqaruvchi do'st ota yoki ona rollarini mukammal bajarishlari kerak deb hisoblashadi agar ular bu rollardan birortasiga to'liq javob bera olmasalar uyalishadi chunki hamma narsani birdaniga uddalashlari kerak deb o'ylashadi shuning uchun çün, bunday odamlar boshqalarga qaraganda ancha ko'p mehnat qilishadi barcha uy ishlarini bajarishga va ishda ham muvaffaqiyatga erishishga harakat qilishadi bu esa ko'pincha toliqib qolishga olib keladi ikkinchi bob o'ziga past baho berish yashab qolish strategiyasi sifatida o'ziga past baho berish sindromi bo'lgan odamlar doimo fosh bo'lish qo'rquvini his qiladilar va bu qo'rquv shu qadar kuchliki unga shubha qilish xayollariga ham kelmaydi ammo qo'rquv har doim ham asosli bo'lavermaydi masalan dahshatli filmlarni ko'rayotganingizda hamma narsa haqiqiy emasligini tushunasiz lekin baribir ayrim paytlarda qo'rquvni his qilasiz hayotda ham shunday agar his qilayotgan narsangizda yanglishsangizchi his tuyg'ularimiz bizni vaziyat asrida bo'lganidan ham yomonroq deb ishontirishga qodir so, shuning uchun faqat his tuyg'ularga asoslanib xulosa chiqarish to'g'ri emas fikrlar va tajribani ham qo'shish lozim shundagina so, butun manzarani ko'rasiz misol uchun musobaqada g'olib bo'lishiga 100% ishongan sportchi har doim ham g'alaba qozonmaydi u faqat his tuyg'ularga tayanadi lekin musobaqaga qanchalik yaxshi tayyorgarlik ko'rgani qanday e formada ekani oldingi bellashuvlarda qanday natijalarga erishgani kabi omillarni hisobga olmaydi bu faktlarning barchasini bilganimizdan keyingina u biror narsaga erishadimi yo'qmi aniqlay olamiz sizda ham shunday o'zingizga past baho berganingizda faqat his tuyg'ularingizga tayanasiz va barcha oldingi yutuqlaringiz hamda tajribangizni e'tibordan chetda qoldirasiz shuning uchun o'zingizni bunday his qilsangiz bu hali siz haqq ekaningizni anglatmaydi odatda bunday shaxs quyidagi bosqichlardan o'tadi u nimadandir muvaffaqiyatga erishadi bu muvaffaqiyatga e'tibor bermaydi bundan keyin nima qilishni bilmaydi chunki unga shunchaki omad kulib boqadi deb o'ylaydi u tashvishlanadi xavotirlanadi o'ziga past baho beradi o'zidan shubhalana boshlaydi o'zida muvaffaqiyatsizlikdan qo'rquvni uyg'otadi doimo ichki salbiy ovozni eshitadi shu sababli mukammallikka intiladi o'zini ish bilan band qiladi muvaffaqiyatga erishadi va yana shunday davom etaveradi o'ziga ishongan odamlar ham qo'rquv va xavotirni boshdan kechirishlari mumkin ammo ular boshqacha xulosalar chiqaradilar bu esa his tuyg'ularini nazorat qilishlariga imkon beradi ular bu qo'rquvlar yangi ish va qulaylik hududidan chiqish bilan bog'liqligini tushunishadi hayajonlanish faqat xavotir tufayli yuzaga kelishni biladilar hamma narsa silliq ketmasa ham nimanidir o'rganib tajriba orttirish mumkinligiga ishonishadi bu esa ularning tashvishini oshirmaydi ular shuningdek o'tmishda shubhalar paydo bo'lgan ammo oxir oqibat hammasi yaxshi yakun topgan holatlarni ham eslashlari mumkin ularning hayot aylanmasi quyidagicha muammo paydo bo'ladi ular tashvishlana boshlaydilar nima qilishni bilmaydilar xavotirlanadilar o'z qobiliyatlaridan shubhalanadilar boshqalardan maslahat so'raydilar natijada ularda ijobiy ichki muloqot shakllanadi ular qiyinchiliklardan saboq olib muvaffaqiyatga erishadilar o'z yutuqlarini tan oladilar bundan qoniqish his qiladilar va o'zlariga bo'lgan ishonchlari ortadi keyin yangi vazifa yoki muammoga duch kelishadi va yana shu jarayonni boshdan kechiradilar bunday odamlar ham o'zlarini ma'lum darajada past baholashlari mumkin ammo buni muammo deb bilmaydilar ular hayotda hamma biroz mubolag'a qilishini tushunishadi farq shundaki o'ziga ishongan odamlar o'z intuitsiyasi va o'rganish qobiliyatiga ishonadi ular rivojlanishga va o'zlari xohlagan shaxsga aylanishga qodir ekanliklariga ishonadilar shuning uchun eng muhimi biz hayajonlanishga qanday munosabat bildirishimizdadir oldinga siljish uchun muammo sizda emas balki bu his tuyg'ularni qanday talqin qilishingizda ekanligini tushunishingiz zarur ularni ishonchli ma'lumot yoki haqiqiy yutuqlaringiz isboti deb hisoblamaslik kerak xavotirlanish bu tabiiy reaksiya u har bir insonga xos va bu siz yetarlicha yaxshi mutaxassis emasligingiz belgisi emas uchinchi bob nega men bizning e'tiqodlarimiz shuningdek o'zimizga va boshqalarga bo'lgan munosabatimiz bolalikda shakllanadi beshta asosiy toifa ajratib ko'rsatiladi ekstraversiya xayrxohlik ochiqlik onglilik va nevrotizm agar siz tabiatan xavotir va bezovtalikka moyil bo'lsangiz hamda perfeksionizm yoki boshqacha aytganda nevrotizmga moyil bo'lsangiz siz ko'pincha o'ziga past baho berish sindromini his qilasiz bolalar ma'lumotni gubka kabi shimi bo'ladi ular barcha g'oyalarni haqiqat sifatida qabul qilishga moyil shuning uchun fikrlaringizni bildirish chog'ida ehtiyot bo'ling hayotning dastlabki yillarida olingan ma'lumotlar bola ongida mustahkam o'rnashib qoladi va keyinchalik uni o'zgartirish juda qiyin bo'ladi agar bolaga u aqlli mehribon va qobiliyatli ekanligi qayta qayta aytilsa u bunga ishonadi ammo unga doim qandaydir yorliqlar yopishtirilsa kelajakda unga qiyin bo'ladi masalan yaxshi insho uchun bolani maqtash o'rniga ota onalar uni tanqid qilishi va uni qanday qilib yanada yaxshiroq yozish mumkinligini aytishi mumkin natijada kelajakda har bir muvaffaqiyat sizni odamlar siz haqingizda xato qilayotganiga ishontiradi hammasini yanada yaxshiroq yani qilish mumkin edi aslida esa siz soxtakorsiz shuningdek bolaligingizda sizga hamma narsa oson berilishi va xursand bo'lish uchun hech qanday sabab yo'qligi aytilgan bo'lishi mumkin bu ham kelajagingizga ta'sir qiladi yoki ko'p hollarda bolani boshqa bolalar bilan taqqoslashadi unga akangga qara qanday yaqinlik deysadi. shunday qilib bolaning ongida u akasiga nisbatan aqlsizroq ekanligi o'rnashib qoladi va keyinchalik u o'zini boshqalar bilan taqqoslaydi ko'pincha yaxshi tomonga emas hatto bu haqiqatga to'g'ri kelmasa ham agar uni hammadan aqlliroq ekanligiga ishontirishsa u qiyin vazifaga duch kelganida yoki hamma juda aqlli bo'lgan guruhda ekanida unda o'zida past baho berish sindromi paydo bo'ladi ya'ni yashirincha o'ziga past baho berish sindromiga chalinganlar eng yaxshi bo'lishni xohlashadi va buning uddasidan chiqa olmasalar o'zlarining barcha iste'dodlarini inkor etadilar va o'zlarini ahamiyatsiz deb hisoblashadi hatto oddiy iboralar ham bolaning ongida narealistik e'tiqodlarni shakllantirishi mumkin masalan harakat qil so'zi quyidagi ko'rsatmaga aylanishi mumkin mukammallikka erishish uchun qo'ingdan kelgan barcha ishni bajar yoki ota onangiz sizni faqat g'ayritabiiy say harakatlar va mehnatingiz uchun maqtashgan bo'lsa osongina erishgan muvaffaqiyatilaringiz sizga no'rin tuyulishi mumkin masalan agar sizga eng aqlli emas lekin mehnatkash degan baho berilgan bo'lsa siz har doim o'rtacha darajada qolasiz deb o'ylashingiz mumkin agar eng yaqin do'stingiz szni muvaffaqiyatlaringizga hasad qilib o'zini sovuq va begona tutsa siz o'z yutuqlaringizdan xursand bo'lishga arzimaydi chunki ular boshqalarni xafa qiladi degan xulosaga kelishingiz mumkin o'z yutuqlaringiz haqida gapirish maqtancholi bo'lib tuyulishi mumkin natijada bunday inson o'z muvaffaqiyatlaridan g'ururlanmay qo'yadi va hayotning barcha sohalarida benuqsonlikka intilishni boshlaydi biroq har bir yutuqdan keyin u hali ham yetarlicha yaxshi emasdek his qilishi mumkin shuning uchun bolaga nimadir aytayotganingizda nimani nazarda tutganingizni tushuntiring misol uchun agar bola birinchi urinishdan boshlab hamma narsani uddalay olsa va siz uni daho deb atasangiz unga hayotda yanada murakkabroq vazifalarga duch kelishi mumkinligini darhol aytib o'ting xato qilish yoki kimdandir yordam so'rashning hech qanday yomon joyi yo'q aks holda u o'zingizni har jihatdan daho deb hisoblash yoki perfeksionistga aylanishi mumkin bolalingizdan beri shu kabi qanday fikrlar miyangizga o'rnashgani haqida o'ylab ko'ring 4 to'rtinchi e'tiqodlarni qayta baholash nima uchun bu qadar qiyin e'tiqodlar bizga oldingi to'plangan tajribamiz yordamida atrofdagi dunyoda tezda yo'nalish olishimizga imkon beradi masalan bizga 10 marta bu qishcha ekanligini aytishsa tezda bu ma'lumotni o'z bilimlaringizdan foydalanib darhol taniy boshlaysiz agar har safar bu ma'lumotni qaytadan o'ylab ko'rishingiz kerak bo'lsa ko'p vaqt olardi e'tiqodlarimiz axborotni idrok etishimizga ta'sir qiladi biz ko'pincha o'z e'tiqodlarimizga mos keladigan g'oyalarga e'tibor beramiz agar yangi ma'lumot e'tiqodlar tizimimizga mos kelmasa odamlar ba'zan uni o'z bilimlariga moslashtirish uchun buzib ko'rsatadi yoki tubdan o'zgartiradi biz ko'pincha o'z e'tiqodlarimizga ularni inkor etuvchi ma'lumotlarga qaramasdan yopishib olamiz har bir e'tiqod ma'lum his tuyg'ular bilan bog'liq his tuyg'ular qanchalik kuchli bo'lsa e'tiqodlarga shunchalik qattiq yopishamiz va ularni hayotimizning bir qismi deb hisoblaymiz shuning uchun biz salbiy e'tiqodlarga hatto buning aksini ko'rsatuvchi asosli dalillarga qaramasdan bog'lanib qolaveramiz bu e'tiqodlar shakllangach biz ularni tasdiqlovchi ma'lumotlarni izlashni boshlaymiz va hayot davomida bunday dalillar juda ko'p topiladi hatto e'tiqod boshidanoq noto'g'ri bo'lgan taqdirda ham shunday qilib siz faqat o'z haqligingizni isbotlovchi ma'lumotlarga berilib ketasiz va qolgan barcha narsalarni payqamaysiz agar men sherigim menga xiyonat qilayotganiga yoki farzandim nohaq ekaniga ishonishni xohlamasam ularning xatti harakatlari uchun ko'plab tushuntirishlar topaman shuning uchun o'z muvaffaqiyatlaringizga e'tibor qarating ularni boshqalar bilan muhokama qiling shuningdek o'zingiz bilan sodir bo'lgan barcha yaxshi narsalarni kundalikka yozib borishingiz mumkin avvalo o'tmishda erishgan yutuqlaringizni qayd eting ta'lim va malakangiz lavozimda ko'tarilishlar do'stlaringizdan olgan maqtovlar siz yengib o'tgan murakkab vaziyatlar o'qigan qiyin kurs va treninglaringiz shuningdek oilaviy hayot va sevimli mashg'ulotlardagi shaxsiy yutuqlar keyin maqtovni qabul qilishni va uni his etishni o'rganing beshinchi bob omad haqidagi afsona biror narsaga erishganimizda ichki menimiz bizga shunday deydi men shunchaki omadliman kerakli joyda kerakli vaqtda paydo bo'ldim yoki bularning barchasi tanish bi'lish tufayli ular menga shunchaki işte, achinishdi va hokazo ozgina omad hamma narsada rol o'ynaydi lekin bunga haddan ortiq baho berish kerak emas yangi imkoniyatlar muvaffaqiyatli loyihalar lavozimda ko'tarilish ajoyib maqtovlar bularning barchasini faqat omad bilan izohlash mumkin emas agar o'z ishingizni yaxshi bilmasangiz muvaffaqiyatga erisha olmaysiz shuning uchun sizning shaxsiy harakatlaringiz bu omadni keltirib chiqaradi shuningdek sizni omadli deb ataydigan odamlardan ehtiyot bo'lish ham muhim ba'zi odamlarga sizning muvaffaqiyatingizni omad deb qabul qilish osonroq va ular ko'pincha sizning yutuqlaringizni shu bilan izohlab buni eslatib turishadi ular o'zlari ham muvaffaqiyatga erishishlari mumkinligini o'ylamaydilar va o'zlarini shunchaki omadlari kelmayotganiga ishontiradilar aks holda hammasi boshqacha bo'lardi ushbu qism nihoyasiga yetmoqda keyingisini kuting hozircha esa layk tugmasini bosing qo'ng'iroqchani faollashtiring kanalga obuna bo'ling va izohlar bo'limida ushbu kitob haqidagi fikringizni qoldiring ko'rishguncha tomosha qilganingiz uchun katta rahmat kanalimizga obuna bo'ling va layke bosing va albatta qo'ng'iroqchani bosishni unutmang agar sizga yoqqan bo'lsa do'stlaringizga ham ulashing